Assalamu alaykum hürmetlik savaqdaşlar. Tayyiba dersxanamıza hoş geldinler. Biz bugün i'rab dersimizning 18. dersini o'qiymiz. Biz bugungi dersimizde 24. hadisni o'qiymiz. Al-Hadithu Rabi'u vel Ashrun 24. hadis. Onda olsa biz dersimizni başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى أنه قال يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم فما زاد ذلك في ملكي شيء يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيء يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في سعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه رواه مسلم. Bugünkü hadisimiz bir kadar uzun. Bu hadisul Qudusi. Yani hadisul nebevi emas, hadisul Qudusi. Hadisul Qudusi deganimiz Peygamber aleyhisselam Allah'tan rivayet qilib bizga deb bergani. Qur'onga o'xshamaydi. Ammo hadisga o'xshash Rasululloh deb bergani, Alloh munda dedi deb Allohdan rivayet qilib deb bergani. 24. hadis. عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى. Abi Zer Gıfari radıyallahu anhu din rivayet kılındı. O Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den fîmâ yervihi bir nersedeki rivayet kıldı. Onu Peygamber aleyhisselam özünün Rabbi tebarek ve teala'den yani Abi Zer radıyallahu anhu Peygamber aleyhisselam'dan Peygamber aleyhisselam özünün Rabbi tebarek ve teala'dan rivayet kılan nesede ennehu kal cezmen o Allah Teala yani o Rabb Allah Teala dedi ya ibadi ey bendelerim İnni harramtu zulme ala nefsi. Men haram kıldım, zulümni üzümge haram kıldım. Yani başkalarına üzerine mukaddes bilen zulümni qanday kıldım? Haram kıldım. Ve cealtuhu beynekum muharrama. Ve o zulümni sizlerinin aranlarda haram kıldım. Fela tazalemu. Şunun için qanday qilmanglar? Zulüm qilishmanglar. Tafaala babida keldi. O'zaro qanday qilmanglar? Zulüm qilishmanglar. Ya ibadi kullukum dallun illa men hedeytuh. Ey bendelerim, sizlarning hammanglar azg'un, faqat men hidayat qilgan kishilar buningdan mustasno. Illodan keyinkini. Mustasno deb tarjima qilsak bo'ladi. Fastahduni ahdikum. Shuning uchun mendan hidayat talab qilinglar, sizlarni qanday qilaman? Hidayat qilaman. Ey bendelerim, kullukum ja'i'un illa men at'amtuhu. Ey bendelerim, hammanglar och. Faqat men tamoq berganlar buningdan mustasno. Demek növbette hidayet etiyotganlar, aç yürümeyotganlar fakat Allah hidayet berganlar, Allah ularni aç qilmay tamoq berganlar. Fastat'imuni ut'imkum. Mendan tamoq talab qilinglar, men sizlarga tamoq beraman. Ya ibadi kullukum arun illa man kasawtu. Ey bandalarim, hammanglar aç yalang'och sizlar, fakat men kiyim kiygizganlar bundan mustasno. Fastaksuni aksukum. Mendan kiyim talab qilinglar, men sizlarga kiyim kiygizaman. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar. Ey bandalarim, sizlar haqiqatan kecha va kunduzda xatolashyapsizlar. Ya'ni xatolasizlar. Va ana aghfiru dhunuba jami'a. Men gunohlarning hammasini qanday qilaman? Kechiraman.
Fastagfiruni aghfir lakum. Menden mağfiret talep qilinglar. Sizlarni qanday qilaman? Kechiraman. Ya ibadi, ey bandalarim, innakum lan tablughu durri fatadurruni. Ey bandalarim, haqiqatan sizlar mening zinimga yetib, menga ziyon yetkazolmaysizlar. Lan tablughu yetenmaysizlar hargiz, mening zinimga an sizlar menga ziyon yetkazusizlar. Yig'ib tarjima qilsak, haqiqatan sizlar mening zinimga yetib, men qanday qilolmaysizlar? Ziyon yetkazolmaysizlar. Va lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Menga bir manfaatimga yetib, menga qanday qilolmaysizlar? Manfaat yetkazolmaysizlar. Ya ibadi, ey bandalarim, law anna awwalakum va akhirakum. Agar sizlarning avvalinglar va oxiringlar, insoninglar, jininglar kanu agar bo'lsa ular ala atqa qalbi rajulun wahidin minkum. Eng taqvodor qalb ustiga bo'lsa, sizlarning ishinglardan keyin eng taqvodor qalb ustiga bo'lsa, ma zada zalika fi mulki shay. Mening mulkimdan, podshohligimda bir narsani ziyoda qilolmadi. Demak, hammanglar butun yer sharikidan ilgari kelganlar, bundan keyin keldiganlar, insonlar, hammanglar xud jamiyatimizda eng taqvo odamning qalbiga o'xshash taqvodor bo'lib ketsanglarmi, Allohning podshohligiga bir narsani qana qilolmaymiz, ziyoda qilolmaymiz. Demak, Allohning bizning ibodatimizga hech qanday hojati yo'q. لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملك شيء. Agar sizlarning avvalinglar, oxiringlar, insonlar, jininglar sizlarning ishinglardagi eng fojir, eng gunohkor kishiningki qalbi ustida bo'lsa, eng gunohkor kishiningki qalbida bo'lsa, ma naqasa zalika min mulki shay. Mening podshohligimdan bir narsa kamolib ketmaydi. Demak, hammang imo etmay bütün kafirlar kesam dünyadakiler Allah'ın padişahlığı hiç qanday ziyan etmeydi. Ya ibadi law anna awwalakum ve akhirakum ve insakum ve jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasaluni. Bandalarim agar sizlarning avvalinglar, oxiringlar, insoninglar, jininglar bir yerga chiqib, bir yerda turib qamu, bir yerda turib fasaluni mendan so'sa fa'ataytu kull wahidin mas'alatahu. Men har biriga uning so'rgan narsani, savolni qana qilaman? Biraman. Badim ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. Bütün insaniyet, bütün cilla bir yerga chiqib turib, Allohdan bir narsa so'rasa, Alloh taolo u so'rgan narsaning har biriga bersa, ma naqasa zalik. O Allohning, ya'ni ma naqasa zalika mimma indi. Mening qishimdagi narsadan bir narsani qana qilolmaydi, kamlatmaydi, faqat kama yanqusul mikhyat idza udkhila al-bahr. Xuddi mikhyat degan yengni degan gap. Yengni dengizga kirgizilgan vaqtda kamlatkizganga o'xshashla kamlatkizadi. Demak, Allohning xazini shundoq molki, butun insoniyat bir yerga chiqib Allohdan bir narsani so'rsak, Alloh har birimizning so'rgan narsani bergan taqdirdimi, Alloh taolaning qishidan kamlab qolgan narsa nimaga o'xshaydi? Bir yengnini dengizga tiqib olsak, o'sha yengniga yo'qib qolgan suv kemligençilik dengizden kemlaydi dedi. Qanchalik yani qanchalik suvni olib qoladi dengizdan. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiyaha lakum. Ey bandalarim, faqatla o sizlarning amallaringlar men uni sizlarga sanab beraman, undan keyin uni men sizlarga to'liq qilib beraman. Ya'ni mukofotini to'liq beraman. Faman wajada khayran falyahmadillah. Kimiki yaxshi topsa, ya'ni o'z qilgan ishini yaxshi deb topsa, Allohga shukr qilsin. ومن وجد غير ذلك أشنو başqasını tapsa فلا يلومن إلا نفسه. Faqat üzgüləm qanday qılsın, malamat qılsın. Ravahu Muslim. Muslim rivayet qılğan. Hadisning i'robiga keldik. Endi hadisning mazmunini ko'rdinglar, tushunishlik. Biz tarkib qo'ydigan ya ibadi kullukum dallun illa man hadaytuh. Qolgan jumla qurilmalari hammasi shunga o'xshashadi. Shunga tarkib qo'ysak qolgan tushunalaysizlar. Ya ibadi, ya harfini da tushunishlik bu. İbadi munada. Munada nima o'qiladi? Zivar o'qiladi. Asli munada degan zivar o'qiladi demishqa, ya ad'u degan fe'lning o'rnida munada maf'ullik o'rnida turib zivar o'qiladi deymiz. Ammo yolg'iz ism bo'lib qolsa, bu vaqtda buni peshkenim bo'ldi mabni bo'ldi. Ya Xolidu, ya Muhammadu deganga o'xshagan. İbadi munada bo'ldi, shundaqlam ibad mudaf. Mudaf yacho mudafun ilayh.
Nimishqa bu yerda zivor qilmadi unda bo'lsa, mutakallimning yosi kelgachqa bu vaqtda zivor qilinmadi. Bu taqdiran zivor deb qaraymiz. Kullukum, kullukumniki kullu mudaf shundaqla mubtada. Shuning uchun nima qildi? Kullu deb pashi qildi. Kum mudafun ilay mabni zillik o'rni deb qaraymiz. Dallun kulluning nimasi? Xavri. Shuni nima qildi? Pashi qildi. Pashning alomati oshkora. İlla harfi istisna. Menco ism mavsul. İsm mavsul ziverlik o'rnida mustasna deb qaraymiz. İstisnalik qasasa nima qilgan? Ziverlik qilgan, ziverlik o'rnida deb qaraymiz. Chunki bu yerda bu mabni bo'lganligi uchun. Hadaytuhu hada fi'l madi mabni taqdir qilingan ziverga mabni. Chunki bu oxirida ya kelgan naqis fe'l. Tu fa'ili pashlikning o'rnida bu mabni damir bo'lganligi uchun pashlikning o'rnida deymiz. Hucho bu mabni damir shundaqla maf'ulun bih ziverlikning o'rnida deb qaraymiz. Hada fe'l tu fa'ili hunun bo'ldi, maf'ulun bih bo'ldi. Endi sizlar shunga o'xshash oson deb bir narsalarga tafsir qilmayman. Ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Bu sizlarga topshiriq. Buni sizlar ishlaysizlar. Unda bo'lsa vaqtdoshlar, bugungi darsimiz mush yerda oxirlashdi. Kelarki soatlik darsimizda ko'rishaylik. Assalomu alaykum. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور